qo'rqib, ikkilanib, o'ylab kelgan edim. Nabaviy tib qoidalar bo'yicha o'rgatishingiz o'zimga bo'lgan ishonchimni oshirgan narsa, o'zimga qo'ygan hijobim bo'ldi. Unaqa praktika nima narsalar bo'lmaydi. Lekin biz bugun birinchi darsdan 3 amaliyot bo'lib, o'zimizga ham hijobni qilib ko'rdik. Shunisi meni esimda qoldi. Siz menga adam tavsiya qildilar. O'rganmoqchisan, qiziqishing bor, mana mashg'ulotingga bitta borib ko'rasanmi dedilar. Hijobiga o'qishga kelishdan juda ikkilandim. O'zicha zeddim, shu bilan keyin o'ziga yozib gaplashib keldim. Men ham sizga o'xshab daromadga chiqishni, shunaqa shogirdlarni yetishtirishni xohlayman. Dars jarayonidan keyin 90-100% desa ham bo'ladi. Yana ham to'g'ri tanlov qilganimga amin bo'ldim. Ko'rmasdan turib oldin, bormayman, bitta joyda o'qish kerak dedim. Lekin shunday muhabbatim oshdi sizga, sehr tochkalariga qo'yib o'rgataman deganingizga, sizni tanlab, siz oldingizga keldim. Shundoq ko'rib sizni nima desa bo'ladi, sehrlanib qolganga o'xshadim-da. Bo'ldi, mana shu ustozga o'qiyman deb juda xursand bo'ldim. Hozir uyim to'la mehmon bo'lsa ham, mehmonlarni tashlab kelganman. Qo'rqib kelgan edim, to'g'risi. Alhamdulillah yengib o'tdim.